O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining Surxondaryo viloyati akademik litseyida viloyat ichki ishlar boshqarmasining sohaviy xizmatlari tomonidan amaliy o'quv mashg'ulotlari o'tkazib kelinadi. Navbatdagi ish rejasiga asosan ekspert kriminalistika markazi xodimlari amaliy o'quv mashg'ulotlari o'tkazishdi. Kriminalistika sohasining jinoyatlarni ochishda tutgan o'rni ballistik va boshqa tahlillarda e'tiborli jihatlar ilmiy yondashuv negizida bo'lganligini tushuntirildi. Ekspert kriminalistika markaziga biriktirilgan laboratoriya jamlanmasi imkoniyatlari undagi maxsus vositalar bilan foydalanish haqidagi o'quvchilarga ma'lumotlar berildi. Ballistika ekspertizasi haqidagi tushunchalar va masofadan boshqariladigan dron o'quvchilarda qiziqish uyg'otdi. Umuman olganda, kriminalistika ichki ishlar organlarining asosiy sohasi hisoblanadi va bu borada puxta tushunchalar egallash esa sohaning bo'lajak vakillari, yoshlar uchun ham muhim hisoblanadi. Amaliy o'quv mashg'ulotlar davomida barchasini ko'rib guvohi bo'lgan yoshlar bu imkoniyatlardan umumiy foydalanib, o'z maqsadlari yo'lida yana bir qadam tashlashdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining Surxondaryo viloyati akademik litseyida bu kabi tadbirlar borasida kelishib olindi.